hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha kechiktirib bo'lmaydigan chora tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra suv yetkazib beruvchi tashkilotlar va suv iste'molchilari o'rtasida rasmiylashtirilgan dalolatnomalarni har oy yakuni bilan elektron shaklda to'ldirish hamda elektron raqamli imzolar orqali tasdiqlash imkonini beruvchi suv hisobi axborot tizimi yaratiladi ikki ming yigirma uchinchi yil avgustgacha ikki ming yigirma ikkinchi yilda suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy qilgan hamda subsidiya mablag'larining ellik foizini olgan qishloq xo'jaligi ishlab chiqaruvchilariga tizimlarning ishlatilishiga qarab belgilangan subsidiya miqdorining qolgan ellik foizi tuman ishchi guruhi xulosasi asosida ajratiladi aholini sifatli iste'mol tovarlari bilan ta'minlashga qaratilgan qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra iste'molchilar hayoti yoki sog'lig'i xavfsizligi talablariga javob bermaydigan mahsulotlarning noqonuniy muomalasi bilan bog'liq qilmish uchun javobgarlik kuchaytiriladi etil spirti alkogol va tamaki mahsulotlarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq qilmish uchun javobgarlik ijtimoiy xavflilik darajasidan kelib chiqib o'rnatiladi sanitariya qonunchiligi va veterinariya veterinariya sanitariya qoidalarini buzganlik uchun belgilangan ma'muriy javobgarlik kuchaytiriladi o'zganing tovar belgisidan xizmat ko'rsatish belgisidan geografik ko'rsatkichidan tovar kelib chiqqan joy nomidan adashtirib yuborish darajasida ular bilan o'xshash bo'lgan belgidan yoki firma nomidan qonunga xilof ravishda foydalanganlik uchun javobgarlik kuchaytiriladi belgilangan talablar va shartlarning qo'pol ravishda buzilishi oqibatida litsenziyasi bekor qilingan yoki xabardor qilish tartibida faoliyatni harakatlarini amalga oshirishi tugatilgan tadbirkorlarga quyidagi ro'yxatda keltirilgan faoliyat turlari bilan shug'ullanishiga cheklovlar belgilanadi qarorga <görörlük> muvofiq iste'molchilar huquqlari himoya qilinishini ta'minlash sertifikatlanmagan saqlash muddati o'tib ketgan kontrafakt va iste'molga yaroqsiz tovarlarni ishlab chiqarish holatlari hamda ularning aylanmasiga chek qo'yishda jamoatchilik nazorati kuchaytiriladi jumladan huquqbuzarliklar haqida xabar bergan shaxslar rag'batlantiriladi 2023 yilda qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish qayta ishlashni kengaytirish va qo'llab quvvatlashning qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra 2023 yil 1 iyundan qishloq xo'jaligi sohasidagi barcha subsidiyalar qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilarga subsidiya berish axborot tizimi orqali amalga oshiriladi ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan shaxslarga ayrim tovarlar xaridi uchun to'langan qo'shimcha qiymat solig'i qaytariladi shuningdek prezidentning tegishli qarori doirasida bog'dorchilik va issiqxona xo'jaligini rivojlantirish jamg'armasiga ikki ming yigirma uchinchi yilda to'rt yuz milliard so'm byudjet sudasi yillik o'n foiz stavkada ajratiladi qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin